Aziz yurttaşlar, hurmatlı tolmonlar, mehmonlar, mana sizlar qishlog'iga hammalaringiz xush kelibsizlar. Elda bir gap bor. Elda kimligini bilmoqchi bo'lsang, polvonlariga nazar sol deydi. Bugun mana shunday yurtimizda shunday polvonlarni olib ko'rib, xursand bo'lib o'tiribmiz. Albatta mana shu Sinan xalqini ori nomusi, mana shu sinaliklar bugun mana shunday katta tadbirni tashkillashtirganim uchun men o'zim nomimdan, viloyat hokimimiz Ulug'bek Qosimov nomidan shaxsan minnatdorchilik bildirib mana shu Sinan xalqiga. Mana shu sinaliklarni doim to'yiga, yaxshi kunlariga kelish olmagan nasib qilsin. Mana bugun ochig'ini aytish kerak. Sinan xalqiga mana shunday tadbirlar yarashadi bugun. Chunki ko'ryapsizlar, mana har hududlardan, qolaversa qo'shni viloyatlardan, qo'shni davlatlardan mehmonlar tashrif buyurishgan, polvonlar tashrif buyurishgan. Bugun mana shu hurmatli yurtboshimizning tashabbusi bilan 9 may xotira va qadrlash kuni deb e'lon qilinishi va mana shu kunda avlod ajdodlarimizni, o'tmishlarimizni barchalarini qadrlab, xotirlab mana shunday tadbirlarni o'tkazish biz uchun juda katta sharaf. Shu nuqtai nazardan mana bugun hammalaringizni mana shu ulug' bayram bilan, xotira va qadrlash kuni bilan hammalaringizni chin dildan tabriklayman. Polvonlar, hammalaringizga omad. Yelkalaringiz yerga tegmasin. Salomat bo'lingizlar. Rahmat. Rahmat. Bobo Yashur. Doniyor bobani o'g'li ixtiyor degan bo'lib uylanyapti. Salgina qo'li qaltaroq. Agar xudo xohlasa shu tuyani hech kim ololmasa, o'shanga tuyaga sovg'a qilamiz. Bu tuyani uyga olib ketmaymiz. O'sha tuyani qilamiz, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Başladı kimdi o? Kim o? Hoş geldin. Kana diyor tava tava söylüyorum tava. Hamu başladı soğuk mu ni? Rad. Briz olmuş bir şeydi mi? Evet. Yana gelirken tüy gömülersin, yana gelirken hazırlayın okudun. Dolayın atı bir ödeyin. Allah'u akbar. Rahman.